Jadon Sancho umuman kutilmagan jamoaga o'tib ketmoqchi. Manchester Unitedning qimmatbaho futbolchilaridan hisoblangan Jadon Sancho faoliyatini qayerda davom ettirishi mavhum bo'lib turibdi. O'rtadagi nizolarga barham bergan bosh murabbiy Erik ten Hag hujumkor futbolchi xizmatidan foydalanishga tayyor. Biroq Sanchoga qudratli klublardan chorlovlar ham yetarli. Football News nashrining yozishicha, Sanchoga Chelsea ofis olmoqda. Aristokratlar 24 yoshli o'yinchini olish uchun manchesterliklarga ma'lum miqdorda to'lov va akademiya tarbiyalanuvchilaridan 2 nafarini taklif qilyapti. Agar Manchester United Sanchoni to'liq qo'yib yuborishga ko'nmasa, Chelsea mutasaddilari uni keyinchalik transfer qilish majburiyati va maoshini to'liq to'lash sharti bilan ijaraga olishga tayyorligini bildirdi. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz, effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Messi ekofonlardan 50 ming euro talab qildi. Lionel Messi uning villasiga bo'yoq to'kib tashlagan ekofonlardan 50 ming euro talab qilyapti. Inter Miami hujumchisi uning Ibizadagi uyiga bo'yoq to'kib tashlagan Future Vegetal ekofonlardan moliyaviy tovon talab qildi. Eslatib o'tamiz, voqea avgust boshida sodir bo'lgan. Iqlim faollari villaga kirib uning fasadini qizil va qora bo'yoq bilan bo'yashdi va sayyoraga yordam bering, boylarni yeng, politsiyani bekor qiling degan banner ko'tarib suratga tushgandi. Future Vegetal 50 ming euro oshirilgan narx deya hisoblamoqda. Tashkilotdagilarning fikricha, Messining villasi noqonuniy qurilgan, Leo bu uyni ruxsatsiz qurgan. Yamalning otasiga hujum qilgan shaxs qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Barselona vengeri Lamin Yamalning otasi Munir Nasravoyi pichoqlangandan so'ng kasalxonadan chiqdi deb xabar bermoqda Marca. Manbaga ko'ra, hozirda Munirni jarohatlagan 4 nafar ayblanuvchidan 3-tasi garov evaziga qamoqdan ozod qilingan. Endilikda ulardan 2 nafari har oyda 2 marta sudga murojaat qilishlari shart. Shuningdek, ularga Ispaniya hududini tark etish ham taqiqlangan. Unga to'g'ridan-to'g'ri pichoq bilan hujum qilgan shaxs garov huquqsiz qamoqda ekani ta'kidlangan. U qotillik ko'rinishida ayblanmoqda. Ayblanuvchi qilmishi sababli 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Mbappe yangi mavsumda Real uchun nechta gol urishini aytdi. Zamonaviy futbolning eng zo'r to'purarlaridan Kylian Mbappe Realga o'tgandan keyin debyut uchrashuvidayoq gol urdi. UEFA Superkubogida madridliklar g'alabasiga hissa qo'shgan fransiyalik hujumchidan mavsumda qancha gol ura olishini so'rashdi. Biz Realda o'ynaymiz va gollarimizga hech qanday to'siq yo'q. Menda ham xuddi shunday cheklov qo'ymayman. Agar 50 ta gol ura olmas ekanman, demak kiritilgan gollar soni shuncha bo'ladi. Eng muhimi g'alaba qozonish va jamoa sifatida takomillashib borish. Shuning uchun ham biz bir jamoa bo'lib zafar quchmoqchimiz, dedi Mbappe. Faysullayev Rossiya va O'zbekistonni taqqosladi. CSKA forvardi Abbos Faysullayev Rossiya va O'zbekiston o'rtasida katta farq ko'rmasligini aytdi. O'zbekiston va Rossiya o'rtasida katta farqni ko'rmayapman. Moskva haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda ko'plab ajoyib restoranlar, shuningdek ajoyib infrastruktura bor. Bu yerda hayot uchun barcha narsa bor. Moskva katta shahar, ammo bu yerda yashashga ko'nikdim. Yagona muammo tirbandliklar. Shu sabab mashg'ulotlarga borishda ham, so'ngra undan uyga qaytishda ham qiyin, dedi Faysullayev. Alaba rasizmni yo'qotish uchun siyosatchilarning yordami kerak. Madridning Real klubi himoyachisi David Alaba zamonaviy dunyo va futboldagi yirqchilik muammosi haqida gapirdi. Biz bu haqda gapirishga majburmiz. Atrofimizdagi odamlar yirqchilik muammosiga befarq qolmasligi kerak. Unga ko'z yumish variant emas. Biz bu bilan kurashishimiz va ko'p narsani o'zgartirishimiz kerak. Butun dunyo yirqchilikka qarshi kurashga qo'shilishi kerak. Bu ta'lim muammosi, bu uyda ildiz otgan narsa. Chunki ota-onalar farzandlarini shu tarzda tarbiyalaydilar. Bu muammoning sababi albatta futbol bu ajoyib poydevor. Biz yaxshi imij yaratishga va bu o'yinni irqchilikdan tozalashga harakat qilyapmiz. Lekin bu yetarli emas. Bizga butun dunyo, jumladan siyosatchilar yordami kerak, degan Alaba. Yaxshiboyevning dubli jamoasiga g'alaba keltirdi. Qozog'iston Premier Ligasi 17-chi tur doirasidagi Shaxtiyor Qarag'anda Ardavasiy o'yini o'z yakuniga yetdi. Yurtdoshimiz Jasur Yaxshiboyevning dubli jamoasiga g'alabani taqdim etdi. Jasur Yaxshiboyev va Artyom Besedinning gollariga raqib jamoadan Milan Jokic, Dmitriy Lisakovich javob qaytarishdi.